uch xonali kvartirani puliga besh xonali yangi qurilgan hovlimizni bugun sizlarga video obzorini qilib beramiz. Uyimiz Sergeli tumani eski Sergelida joylashgan. Orientirimiz 12-chi metro bekatdan 1 km kirganda bo'ldi. Uyimiz 1.9 sotli, hozir manziliga kiruvrishimizdan boshlab uyimizni planirovkasini ko'rsatib o'taman. Bu yerda kiruvrish darvoza xonamizda joylashgan, ikkita mashina bemalol sig'adi. Darvoza xonamizni ko'rib turganingizdek yopiq holatda. Darvoza xonamizga shunaqa fata abo ishlatilgan, juda ham chiroyli chiqqan deb o'ylayman. Sizlar ham o'zingizlarning shaxsiy fikringizni bemalol kommentariyada qoldirsangiz bo'ladi. Uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonda hovlimiz uchun sanoz yo'limizda joylashgan, bino uyimizda bo'lsa pishgan g'ishtdan ko'tar qilgan. Uyimizning fasadi va devorlariga och rangdagi traversing ishlatilgan. Uyimizda yangi qurilgan, hali hech kim yashamagan. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor. Kanalizatsiyani o'rniga bo'lsa ikkita kolodets qilingan. Sanuzullarimizga shunaqa chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Uyimizda bitta oila maza qilib yashasa bo'ladi. Bino uyimizning tom qismi sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Hozir endi men sizlarga bino uyimizning ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Bino uyimizga kirishimiz bilan hovlimiz va oshxonamiz studiya variantda qilingan, bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Uyimizning oshxona mebellari qoladi, qolgan mebel texnikalarimiz bo'lsa olib chiqib ketiladi, uyimiz bo'shatib beriladi. Oshxonamiz ko'rib turganingizdek shunaqa keng planirovka qilingan. Uyimizda chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli moyishiy abo'ylar yopishtirilgan. Bino uyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda zalimiz joylashgan. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat sanuzullarimizga bo'lsa, hozir ko'rsatib o'tganimdek kafel ishlatilgan. Bino uyimizni isitish uchun shunaqa sifatli chiroyli radiatorlarni ko'rishingiz mumkin. Hamma xonalarimizda shunaqa ochiq rangdagi eshiklar va sifatli romlar tayyor o'rnatilgan. Hamma xonalarimizda ko'zni charchatmaydigan yorqin rangli ishlatilgan. Bu yerda детская спальнямиз joylashgan. Uyimizni ko'rib turganingizdek to'liq bitgan, patkluch holatda. Bu yerda ham детская спальнямиз joylashgan. Bu yerda bo'lsa, roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning o'zini alohida o'zini sanuzuli bor. Bu xonamizning oynasi orqa hovliga qaragan. Atelab orqa hovli qilingan, havo aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan sushka qilib foydalansangiz bo'ladi. Bu yerda bo'lsa, sanuzulimiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa, obshiy sanuzulimizda joylashgan. Aynan mana shu xonamiz orqali orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Orqa hovlimizni bemalol o'zingiz kelib ko'rib, guvohi bo'lishingiz mumkin. Buni yonida bo'lsa, spalniyamiz joylashgan. Bu xonamizning ham oynasi orqa hovliga qaragan. Juda ham fayzli xonadon. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Uyimizga yoqqan bo'lsa like bosinglar. Kvartirani puliga yangi hovli qidirayotgan do'stingizlarga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.